Dengiz gülü, hayat dengizi de solmagan gül. Ke Yasmina. Öyle kurdayım. Meni kutayotgan mı diz? Ha, bo'lmasam chi? Ishonamanki siz shu uyda yashaysan. Rafiqalik va onalik vazifalaringni davom ettirasan. Bu esa seni to'g'ri qaroring bo'ladi. Siz uchun do'st deb o'ylagandim. Lekin dushman ekansiz. Chunki seni himoya qilyapman. Himoya? Menga siz himoyangiz kerak yo'q. Javohir bilan o'rtamizda sevgi bor. Sen gapiryapsan xolos. Lekin aniq qaroringni aytmayapsan. Nimani tanlading? Ajrashasanmi? Unda mayli. Men bolani o'zimda olib qolaman. Sen esa pulsiz qolasan. Javohir esa qamaladi. Bekor aytibsiz. Hech qaysi sud onani boladan mahrum qilmaydi. Pullaringizga kelsak, menga pulingiz kerak yo'q. Yaxshi. Lekin sud onani qanday bo'lishiga qaraydi. Agar onani xushdori bo'lsa-yu, u jinoyatchi bo'lsa, bola unga berilmaydi. Chunki mas'uliyatsiz jinoyatchi bilan turmush qurmoqchi bo'lgan ayol uchun bola kerak emas. Nimalar deyapsiz? Aytgancha, men Javohirni xotinimni aynitishda, uni yo'ldan urishda ham ayblay olaman. Guvohlarim ham bor. Bo'ladimi? Nima, shantaj mı bu? Mayli. Bu uyda qolaman. Faqat bir shart bilan. Alohida xonada yotamiz. Bunisi muhim emas. Eng muhimi, sen shu yerda bo'lasan. Bo'ldimi? Men oyimni kelib ketdim. Bugun o'sha yerda qolaman. Shoshma. Endi qayerga chiqsang ham, mendan ruxsat so'raysan. Agar rozi bo'lsamgina, tashqariga chiqasan. Meni qamab qo'ymoqchimisiz? Bu meni yerlik shartim. Xato qilib qo'yma. Men hayotimdagi eng katta xatoni qilib bo'lganman. Sizga turmushga chiqqan kunim. Butun umrimni sizga topshirgan kunim. Katta xato qilganman. Sanjar, o'g'lim nega siqilib o'tiribsan? Yana keldingizmi? Endi yosh bola emassan. Menga ko'nglingni ochishing kerak. Siz vaqtida qalbingizni boshqalarga ochib berganda, nega meni o'ylamagansiz? Men majbur bo'lganman. Siz nega kelganingizni rosa yaxshi bilaman. Faqat pul uchun. Sanjar, men seni yaxshi ko'raman. Cho'pchaklaringizga ishonmayman. Seningcha meni hayotim, butun boshli taqdirim cho'pchakmidi? Sen ayolni dardini, istiroblarini qayerdan ham bilarding? Bir umr kelin bo'lib tushgan xonadonda qadr topmasdan xo'rlanib yashash nima ekanligini bilasanmi? Sen buni qayerdan ham bilarding? Oradan shuncha vaqt o'tib ketdi. Nega endi hammasini endi aytyapsiz? O'zimga kelishim qiyin bo'ldi. Ruhiyatim shikastlangandi. Irodamni to'pladim. Kuch yig'dim. Seni qarshingda tik turish uchun.
onangman deyish uchun. Men hech qachon sizni kechirmayman. Sen ham bobonga o'xshab, qahri qattiq inson bo'lgansan. Lekin men buni xohlamagandim. Meni ko'rishni istamasang ham, meni haydasang ham mayli. Meni ko'rmay yashasang ham mayli. Men qo'naveraman. Lekin bu yerdan hech qayerga ketmayman. Нигина, Нигина, стой! Смотри, что я же Вахиру взяла. Как ты думаешь, ему понравится? Нет. А кемги бундай райли койлеклер йок майда. Почему? Красивая же. Чунки сен он либерген нарсалар умуман бурортас йок майда. А кем Ясминаны севады. У джудеем чиройли и лято фатли кыз. Сен эсэ уна кэймассан. Да. Alo. Alo. Ya, Tohirjon. Bu quyosh qaysi tomondan chiqa qoldi? Meni jonim sizga kerak bo'lib qoldimi? Gapingni tushunmadim. Bilaman, ichingizda alam bor. Menga nisbatan olov yonib turganini ham bilaman. Kurashga tushsangiz halol tushing. Mard bo'ling. Meni oldimga nega qotil yubordingiz? Menga qara. Ha, sen falo chepsan shekilli. Ey, seni öyle menge boşumge vuramam mı? Sizden başka kim buluş mümkün? Yosancar mı? Ha? Menge kara, nabiramna harom işlerge arılaştırma. Demek öziz. Nege? Nege meni öldürmedi? Şunu size düşünmedim. Nege siz tohtatıp kaldıyız? Mene, sen bile gebleşke vaktim yok. Çün değil mi? Bilip koyun. Hali bir gün gelip kılmışlarınızge cevap veresiz. Siz baksız kırgen köpçülüğünü dua ibadı. Siz bilen nabirengizini yaksan kıladı. Uçar ağzını! Uçar! Kuruşunu haklayman. Sabodil, qizim, nega ishga bormay qo'yding? Akang qarshi chiqqan uchunmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Siroj kasalxonada. Bir haftada keladi. Sen ishinga boraver. Siroj bilmaydi. Borgim yo'q, buva. Ha, nima bo'lgan o'zi? Har holda ishlab yurganingda chehrang ochiq edi. Hozirchi? Ano sutga lab yomg'ir yog'adigan bulutga o'xshaysan, a? Men bilan ochiqchasiga gaplashgani? Bu jonim. Menga hech narsa bo'lgani yo'q. Shunchaki o'zim. Kayfiyatim yo'q. Qani menga qarachi. Kimnidir yaxshi ko'rib qoldingmi? Yo'q, bova. Yaxshi ko'rganim yo'q. Bo'lmasam ichingdagini ayt. Negadir? Uzoq uzoqlarga ketgim kelyapti. Qiziq gaplarni gapirasan? Uzoq. Qayer ekan, qayerga borasan? Agar uyda siqilib ketayotgan bo'lsang, bor qirg'oqqa bor. Aylanib ke. Tur. Azgina yozilasan. Tur. Bo'pti bu jon. Rahmat. Rosa qorni ochibdi-ya. Shoshmasdan yegin. Yana tiqilib qolmagin. Xo'p. Xola. Siz biram mazali ovqat pishirasiz-ey. O'zingiz qiynalib qolmayapsizmi? Nega qiynalaman? Yosh bola emasman-ku. Sodam ishga ketdimi? Ha, ishga ketdi. Botir. Sen unga ko'z quloq bo'lib turgin. Nega bunday deyapsiz? Saddam yosh bola emas-ku. O'zini bemalol himoya qila oladi.
u düşmanlarını qo'lida ishlaydi. Eng yomoni ulardan qasos olmoqchi. Tushunmadim. Kimdan? Kimdan bo'lardi? Sayfulla choldan-da. Saddamni düşmanimi? Axir sodiq ishchisi-ku. Saddamga qattiq ishonishadi. Bilaman. Saddam rejasi ham xuddi shunaqa edi. Mana endi sekin harakatga tushsa ajab emas. Qanaqa harakat? Botir, sen o'tmishni bilmaysan-da. Ko'p ishlar bo'lgan. Men hamma joyga kameralar o'rnatib chiqishim kerak. Shunda ortimdan kim tushganini aniqlab olaman. Tavba qildim, qayerga qo'ygan bo'lishim mumkin? Dono? Ay dono. Labbey xo'jayin. Menga qara. Meni medalim qani? Ko'rmading? Men ko'rmadim xo'jayin. Otamdan qolgan tilla medal qayerda? A? Axir, xonani sen yig'ishtirasan-ku. Albatta, albatta. Agar ko'rgan bo'lsam, chetroqqa olib qo'ygan bo'lardim. Qara ko'zimga yaxshilab qarachi. Sanjar chaqadi. Xo'p. Tezroq. Xo'p, hozir. Jin ursin. Qayerga ketgan bo'lishi mumkin. Bobo nima bo'ldi? Nega jahlingiz chiqyapti? Sanjar. Meni tilla medalim yo'q. U otamniki edi. Esingdami? Men senga bir paytlar ko'rsatgandim. Ha, esimda. Nega yo'q bo'ladi? Bilmasan. Qayerga qo'ygandingiz axir? Bilmadim. Sefga qo'ydim mi? Qayoqqa qo'ydim? Bilmadim. Uni topish kerak. U men uchun juda ham muhim. U otamning faxri. U iftixori. Sayfullayevlar oilasining sha'ni ana shu bilan o'lchanadi. Xavotir olmang bobo, topamiz albatta. Nega xavotir olmayman? Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin. Axir uydan qanot yozib uchib ketmaydi-ku. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Katta xo'jayin qanaqadir medal yo'qotibdilar. Qanaqa medal ekan? Tilla shakilli, qimmatbaho. Bo'lmasa bunchalar vahima qilmagan bo'lardi. Mayli, topilib qolar, vahima qilmang. Aytgancha, Jahongirni bog'chadan olib kelasiz-a? Aha. Xo'p, xo'p. Men ketdim, biroz havo almashtirib kelaman. Mayli, yaxshi borib keling. Bo'pti. Ay, Akbar Mullo, qandaysan? Nima edi? Muncha qo'p bo'lsan-a? Menga gapirma, yo'lingdan ketaver. Akang kasal bo'lib qolganda, ahvoli qanday? Sen qayerdan bilasan? Manchi, yerdagida ilon qiminlasa bilaman, bacho. Kebe o'qib qo'yay. Akan tuzalsin deb. Menga berishga puling bormi? Pulim yo'q. Unda o'qimayman. Pul bersang o'qiyman. Buncha pulni yaxshi ko'rasan-a? Qasr qurarmiding? Ibi, mana bachalarim bor, mullam bor. O'qishim kerak oxi. Sen bilmaysan-da. Pul topib qo'ygin. Keyin seni o'qib qo'yaman, xo'p? Bo'pti. Ha, aytgancha quruq ketma. Qo'lingni ber. Ishla. Juvarmak bo'lge. Tutdin chiqsin. Ay qilig'ing qursin seni.
hali qo'limga tushasan-ku, sen bacho. Olim aka. Erimda qandaydir dalillar bor. U dalillar bilan xullas u meni shantaj qilyapti. Yasmina, sen nega qo'rqasan? U baribir senga kuch ishlata olmaydi. To'g'ri, lekin uni qo'lida Javohirga qarshi dalillar bor. Qanday dalillar? Xullas 5 yil avval Javohirga olmoslarni berib, Rossiyadagi mijozini oldiga yuborgan. Lekin u yerdagi olmoslar haqiqiy emas bo'lib chiqqan. Oddiy toshlar bo'lib chiqqan. Sanjarbek, mana siz so'ragan olmos sifat toshlarni olib keldim. Xuddi olmosni o'zi ekan. A men ham shuni aytayapman-da. Oldin hech ko'rmagandim. Olib kelishganida hayron bo'lib qoldim. Bu ham bir mo'jizada. Balki. Bo'pti, rahmat. Yaxshi boring. Mayli, yaxshi ishlang. Olim aka, nega jim bo'lib qoldingiz? Sizga nima bo'ldi? Nega o'ylanib qoldingiz? Yasmina. Bu Sanjar. Aniq bilaman, Sanjar. Haqiqiy olmoslarni toshga aylantirib qo'ygan bu Sanjar bo'ladi. Rostam. Ha. Salom Laylo. Saddam. Shartnomalar tayyormi? Hammasi tayyor. Hozir. Faqat tezroq bo'l. Xo'p. Saddam. Shartnomalar qani? Shartnomalar yo'q. Nima? Hazillashyapsanmi? Yo'q, Saddam. Mana bu yerga fayl papkaga joylashtirganim hech qaysisi yo'q. Ular qanday muhim hujjat ekanligini bilasanmi? Ha, bilaman. To'g'risi o'chib ketibdi, kimdir o'chirib yuborgan buni aniq. Seni kompyuteringga kim tegadi? Qayerdan bilay? Yaxshilab qara. Agar nusxalari saqlanib qolmagan bo'lsa, jazolanasan. Bo'lishi mumkin emas. Olim aka, siz adashmayapsizmi? Yo'q. Men adashishim mumkin emas. Yasmina, bundan 7 yil avval u menga olmos sifat tosh yasattirishga buyurtma bergan. Ustani ham manzili, telefon raqamlari menda bor. Olim aka, demak Sanjarga qarshi guvohlik bera olasiz, to'g'rimi? Ha, albatta. Axir u Javohirning qo'liga haqiqiy olmoslarni emas, balki soxta toshlarni bergan-ku. Yasmina, men o'zim ko'rganman, chunki ularni bir-biridan ajratish juda ham qiyin edi. Voy, yaramas vijdonsiz. Qaysi aql bilan bu ishni qildi? Qiziq. Nimani reja qilgan bo'lishi mumkin? Menga erishishni. Chunki o'shanda Sanjarning muhabbatini men rad etganman. U yaramas Javohirni yo'q qilib menga erishmoqchi bo'lgan. Va niyatiga yetdigan. Xo'sh. Endi nima qilamiz? Olim aka, siz unga bor haqiqatni aytasiz. Men uni asl basharasini ochib tashlayman-da. Menga qo'ygan shartlarini hammasini yo'qqa chiqaraman. Yasmina, faqat ehtiyot bo'lish kerak. U juda ham xavfli odam. Chiyaburidan ham battar. Xavotir olmang. U menga hech narsa qila olmaydi.
Çünkü o meni sevadi. Juda ham qattiq sevadi. Men sizga hozir buni isbotlayman. Yuring men bilan. Yo'q. Qahva ichasizmi? Qanaqa qahva? Hozir qahva ichadigan paytmi? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlik emas. Sen o'zingni go'llikka solmagin. Hamma hujjatlarimni sen o'chirgansan. Sen dushmanlik qilyapsan menga. Laylo, o'zingni bos. Qanaqa qilib o'zimni bosaman, Saddam? Meni to'xtatmang. Aniq bilaman, mana shu qiz qilgan. Men hech narsaga tushunmayapman. Qanaqa hujjat? Oy. Negina seni kompyuteringni ochmaydi-ku. Qayerdan biladi? Biladi bu. O'zi menga yov qarash qilib yuribdi, qarang. Ko'zini lo'q qilib, ichida mazza qilib kulishini qarang. Bo'ldi bas. Hozir maydalashib o'tirmasdan tezroq ishni hal qilish kerak. Sanjariki bu ishdan xabar topsalar, oqibati yomon bo'ladi. Negina to'g'risini ayt. Men yo'g'imda xonaga kirib hujjatlarni sen o'chirding, ha? Yo'q. Men bu yerga umuman kirganim yo'q. Menga tuhmat qilmang. Negina to'g'risini ayt. Men yo'g'imda xonamga kirdingmi? Yo'q, umuman kirganim yo'q. Siz menga tuhmat qilmang. O'zi boshdanoq meni uncha yoqtirmaysiz. Saddam, endi nima bo'ladi? Hujjatlarni qayerdan topamiz? Bitta yo'li bor. Hamkor mijozlar bilan gaplashib, yana boshqatdan shartnoma qilishimiz kerak. Bunga ancha vaqt kerak. Aybingni yuvishni yo'li shu. Bugun o'qishga kirish. Negina senga qarashadi. Kechgacha natija bo'lsin. Eshitaman, Dona opa. Amir, qayerdasan? Ishdan kelayotgandim. Asila keldi. Nima? Rostdanmi? Ha, rost. Daraxtzorda seni kutyapti. Hozir yetib boraman, opa. Bo'pti, mayli. Xo'p. Yes! Yasmina, sen bu yerda nima qilyapsan? Siz haqiqiy paskash nonko'r odam ekansiz. Bu nima deganing? Olim aka, bor haqiqatni ayting. Qanaqa haqiqat? Sanjar, agar esingizda bo'lsa, bundan 5 yil avval men siz buyurtma qilgan olmos sifat toshlarni olib kelib berganman. Mana shu toshlar soxta edi. Olmos emas, to'g'rimi? Lekin haqiqiylariga juda ham o'xshardi. Xo'sh, bunga endi nima deysiz? O'shanda nimaga bularni ishlatmoqchi bo'lganingizni bilmadim-u, lekin aynan mana shu voqeadan keyin javohir Rossiyada qolib ketdi. Menimcha bu voqealar bir-biriga bog'liq bo'lsa kerak. Albatta bog'liq. Meni sevimli turmush o'rtog'im o'z do'stiga xiyonat qilgan. Yasmina, bas qil. Men haqiqatni gapirishni hech qachon bas qilmayman. Mana, shuncha yil o'tib, tirik guvoh topildi-ku. Aybizi shundoqqina isbotlab turibdi. Bunga nima deysiz? Nima bilan o'z izoh qilasiz, a? Gapiring. Bironta dalilingiz bormi? Yo'q. Hech narsangiz yo'q. Sanjarbek, men shuncha yil sizga va oilangizga sadoqat bilan xizmat qildim. To'g'ri, halol xizmatimni qadrladingiz. Buning uchun sizga katta rahmat. Ammo bunday vijdonsizlikka bir chetda turib jim qarab tura olmayman. Meni kechirasiz. Olim aka, sizga katta rahmat. O'z vazifangizni yaxshi bajardingiz. Kechirasizlar.
Nodir opa? Voy. Nodir opa. Keling. Nodir opa. Dona? Tinchlikmi? Medalni yo'qolganini xo'jayin bilib qoldilar, Nodir opa. Hoziroq borib joyiga qo'ymasam o'ldiradi. Hozir butun uyni tekshirib chiqyaptilar. U medalni Yasminani dadasi tekshirib ko'rmoqchi edi. Hali oxirigacha tekshirib bo'lmadi. Hozir bunga vaqt yo'q. Nodir opa, vaziyat juda ham qaltis. Sayfulla boy g'azab otiga mingan. Medal unga shunchalik qadrli ekanini bilmagandim. Iltimos qilganingiz uchun yashirib opga bergandim, Nodir opa. Balkim o'rniga boshqasini almashtirib turarmiz-a? Yo'q, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Cholning ko'zlari juda ham o'tkir. U albatta o'zini medalini taniydi, ajratib oladi. Keyin mendan yana shubhalanishi mumkin. Iltimos. Iltimos, meni qutqaring, Nodir opa. Aks holda hammasi battar bo'lishi mumkin, iltimos. Nahotki, bir kun bo'lsa ham chalg'itib tura olmasangiz, a? Qo'lingizdan kelar. Qanday qilib? Qanday qilib? Hamma joyi baqirib-baqirib izlayapti u. Sayfulla doda meni rosa so'roq qildi. Baribir gumon aylanib menga tushadi. Chunki hozir villada bitta o'zim ishlayapman, Nodir opa. Medalni joyiga oborib qo'ymasam tamom bo'laman, Nodir opa, tamom bo'laman. Hop, hop, hop. Siz shu yerda kutib turing. Men hozir olib chiqaman. Tezroq. Xo'sh. Endi bu gaplarga nima deysiz? Shunchalik ham iflos bo'lasizmi? Qanday qilib bir odam shuncha jinoyatni uyushtirishi mumkin? Yasmina, u axir menga dushman, menga tuhmat qilyapti. Ko'rmayapsanmi? Meni yomon ko'radi u. Bo'ldi, qiling. O'zingizni oqlamay qo'ya qoling. Haqiqat yuziga chiqib bo'ldi. Nega endi bu tuhmat bo'lar ekan? Sanjar aka, zarracha bo'lsa ham insof bormi sizda? Yasmina, sen menga ishon. Qayerdagi bo'xtonlarga ishonib yurma. Yo'q. Men aynan sizga ishonmayman. Umuman ishonmayman. Javohir butunlay aybsiz. Pok va halol. Mana endi uni soyasiga ham rahna sololmaysiz. Yasmina, axir biz kelishganmiz. Esingdan chiqmasin. O't tushsin hammasiga. Men siz bilan bir daqiqa ham yashamayman. Sizdagi iflos bilan yashagandan ko'ra o'lganim yaxshi. Tushundingizmi? Nigina ham ishni eplayapti. Rostdanmi? Sanjar hamkorlari bilan tuzgan shartnomalar endi yo'q. Juda soz. Endi uni mas'uliyatsizlikda ayblashadi. Va asta-sekin uzoqlashishadi. Qarasanki, moliyaviy ishlar ham ortiga ketadi. To'g'risini aytsam, boshida bu reja menga yoqmagandi. Lekin sizda tajriba bor ekan. Javohir, ishonch qimmat turadi. Uni yo'qotdingmi? Keyin tiklash qiyin bo'ladi. Shuning uchun Sanjarni ishonchiga zarba berish bu katta reja edi. To'g'ri. Endi bu yo'lga qanday yo'l tutamiz? Kutamiz. Qani bu vaziyatdan Sanjar qanday chiqarkin? Taxminingiz bormi? Bor albatta. U Romanovni ishga solish kerak. Bo'lmasa, chapak chalib qolaveradi. Romanov unga yordam bermasa-chi? Yordam berishi ham mumkin. O'rtada manfaatlar turibdi. Uning ustiga katta pul aylanayapti. Vaziyatni kuzataveraylik-chi. Sanjarni yakson bo'lganini ko'rsam, meni baxtli deb hisoblayverasiz. Hali shukrlar ham keladi. Albatta. Sen bu yerda nima qilyapsan? Gaplashib olishimiz kerak. Hozir ishdaman. Vaqtim yo'q. Muhim topshiriqlarim bor. Bu juda ham zarur. Oying haqida. Oyim haqida?
Asile canım men keldim. Eshitibsanmi men keldim. Endi men canım demek. Sizi bunga haqqingiz yo'q. Asila sen? Saddam qayerda ekan? Hamkorlar boshqatdan shartnoma qilishni xohlashmayapti. Endi nima bo'ladi? Kompaniya xonavayron bo'ladi. Tamom bo'ldi hammasi. Qanaqadir boshqa yo'li bordir? Yo'q. Sanjarikiga hammasini aytish kerak. U ishsa jazavaga tushadi va meni ishdan haydaydi. Lekin men aybdor emasman. Shu kompyuterda hammasi turgandi. To'g'risini ayt. Hujjatlarga sen tekkansan-a? Nima, menda xusumating bormi? Men tekkizganim yo'q qo'limni ham. Tamam bo'ldi. Endi nima qilaman? Hammasi tamam bo'ldi. Shartnomalar yo'q. Sevganingiz bilan sevgingizga erisha olmadingiz. Amir. Nachora. Endi hammasiga ko'nmay ilojimiz yo'q. Nega meni kutmading, Asila? Shunchalik meni sevmasmiding? Sizni yaxshi ko'rishimni bilardingiz-ku. Lekin tog'am meni uzatib yubordilar. Katta to'y bo'ldi. Ortiqcha gapirma, eshitish ham xohlamayman. Sen meni muhabbatimni paymoq qilding, tushunyapsanmi? Tuyg'ularimni toptab tashading. Dadangiz baribir munosabatlarimizga qarshi edi-ku. Kurashardik. Mana men qaytib keldim-ku. Ikkalamiz o'z baxtimiz uchun kurashardik. Amir, o'zingizni ham meni ham boshqa qiynamang. Hammasi tugadi. To'g'ri. Hammasi tamom. Lekin meni bitta savolimga javob ber. Baxtlimisan? Agar baxtsizman desam, noshukurlik qilgan bo'laman. Hammasi yaxshi. Unda nimaga keldi? Sizga baxt tilaganim. Menga baxt tilashing kerak emas. Rahmat, ketaver, bor. Amir. Meni haydayapsizmi? Endi bu qishloq. Bu daraxtlar endi senga begona. Men senga begonaman. Bu yerga boshqa qaytib kelma. Vaqtingni topib yashayver. Bilaman, Amir. Hozir alamsadasiz. Jahlish chiqyapti. Lekin vaqt o'tib hammasiga ko'nikasiz. Amir. Ko'zlarimga qarang. Mayli. Nima bo'lganda ham vaqtingizni toping. Amir. Men ketyapman. Ketaver. Mendan faqat ranjimang. Mana bu senga. Chiroyli ekan. Rahmat. Mayli. Men ketishim kerak. Ha, yaxshi bor. Aytgancha. Ha? O'yinchog'ini ehtiyot qilgin, xo'p? O'zim bilaman.
Yes! Men seni sevaman. Bu gap oldu nam aytgansiz. Doğru. Undan muhimroq ham bor. Ayta qoling, tezroq bo'ling. Asila. Menga turmushga chiqasanmi? Nima bo'ldi? Nega indamaysan? Men bu savolga darhol javob bera olmayman. Biz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Meni hayotimda faqat sen borsan. Boshqasiga o'rin yo'q. Senga uylanishga qaror qildim. Senchi? Meni sevasanmi? Bu gapni oldin ham aytganman. Ayana o'z tilingdan eshitgim kelyapti, Asila. Menga turmushga chiqasanmi? Sukut alomati rizo deganlaridek. Demak rozisan. Shunday. Yashasin. Men keldim. Va nihoyat kelding. Qo'ydimmi? Mayli, sizda qizni kutsak kutibmizda. Bilasizmi, tog'am faqat 1 soatga ruxsat berdilar. Dugonalarim bor deb aytmoqchi edim. Lekin to'g'risini aytib qo'ya qoldim. Ular sizni tanidilar-ku? Ha, yaxshi bo'pti. Yolg'on nimaga kerak? Lekin 1 soat biz uchun yetadimi? Bo'pti, ichkariga kiramizmi? Qani? Mayli. Ketdik.